Assalomu alaykum yurtdoshlar. Bugun Xudo xolasa 14-iyun. Yana bitta navbatdagi savdomiz bu. Bu bitta rayonga Toshkent Bekobod rayoniga 12-arava bu. Akalarimiz ko'rib, eshitib, keldilar, mana olib ketyaptilar. Ikki mo'sik aravamiz. Aka endi o'zingiz bir baho bersangiz. Ko'rdik, prinsip mana 2 tonna ko'taradigan prinsip ekan. 4 ta bo'limi bor. Aloqa javob beradigan, azza qort yuradigan prinsip ekan. Yigitlar malades zo'r usta ekan mana. Hamma narsalar talabga javob beradi. Men buni boshqa maqta olsak bo'lmaydi, endi yuk tasdik ko'ramizda. Yana kelamiz xudo xolasa. Yaxshi kunlar xizmat qilsin aka. Rahmat. Universitet bitirgan bolalar ham bor ekan bu yerda. Bu prinsipimiz 1.52-2.50 poli taxtadan 3.5 taxtadan bo'lgan. Binchalari mana parkop hamma narsasini pullab taxlab berdik akaga. Ikki mosli prinsip bu. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa bemalol telefon qilib bog'laninglar. Manzilimiz Jizzax viloyati G'allaorol tumanidamiz. Tayyor prinsiplarimiz ham bor. Bemalol bog'laninglar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Like bosib, podpiska bosishni unutmanglar. Kanalimiz rivoji uchun. Sog' bo'ling.